Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi qo'l yuvish jo'mragini ta'mirlash. Bugungi mavzuimiz nosoz, ya'ni qo'l jo'mragini ta'mirlash. Ko'rib turganingizda suv oqib turgan jo'mrakni hozir olib, jarayonni ta'mirlaymiz. Buning uchun birinchi navbatda biz suvni o'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni pastki qismidagi kranni mahkamlab olamiz. Endi jo'mrakni yechib olamiz. Ko'rib turganingizda qo'l jo'mragimizni nosoz holatini yechib oldik. Endi ta'mirlashni boshlaymiz. Buni qismlarga ajratamiz. Ya'ni yechib olamiz hamma joyini. Qismlarga ajratib oldik. Buni kuluch yordamida, ya'ni kalit yordamida yechib olamiz. Agar men birinchi navbatda suv kelmasligi mumkin. Endi issiq suvdan suv kelmay qolishi, sovuq suvdan suv kelmay qolish jarayonini to'xtatib o'tmoqchiman. Boshidan. Ya'ni bu shlanka qismimiz. Shlanka qismimizni ingichkaligini ko'rib turibsizlar. Buni ichiga kattaroq ya tosh ya qum tiqiladigan bo'lsa, bu shlanka qismimizga bukilganis sababli suv qum yig'ilib qoladi. Ya'ni kattaroq tosh tiqilib qolsa, suv chiqmaydi. Agar sovuq suvdan suv chiqmayotgan bo'lsa, birinchi navbatda shlankadan tekshirib boshlashimizga to'g'ri keladi. Shlanka qismiga qum tiqilsa yo suv oqizmay qolsa, shlankani o'zini almashtirishimiz mumkin bo'ladi. Agar tepa qismi, ya'ni filtrlovchi qismi, bu filtrlovchi qismidan suv puflab bermasa, ichki qismini men hozir mana filtrda o'zini ham bo'laklarga ajratib tashlayman. Mana ko'rib turganingizda bu ikki bo'lakka ajraldi. Ya'ni bu yerdagi tosh qumni yig'ib qoluvchi filtrimiz. Har bitta qo'l jo'mraklarda bor bu filtrimiz. Buni ham har 6 oyda tozalab turishimiz shart. Agar vaqt o'tib tozalatgan bo'lsak, unda ancha-muncha qum yig'ilib qoladi. Ya'ni ichimlik suvimizni hammasini ham tozamiz. Xo'p, bu filtr qismimizni, shlanka qismimizni aytib o'tdim. Ana endi rezinasi, buni ushlab turuvchi qismlari. Qarang, mana mexanizmi, ya'ni mexanizmini qurilmasini ham almashtirish iloji bor. Buni uchga bo'lib olganda, buni eng mayda turdagisi bor. O'rta miyona turdagisi bor, katta turdagisi bor. Agar har bitta semistetilni mexanizm qismi buziladigan bo'lsa, mexanizmni o'zini nosoz holatda yechib olgan holda ta'mirlashimiz mumkin, ya'ni almashtirib kelishimiz mumkin bo'ladi. Buni ichki qismiga asosan rezina hamda plastmassa qoplamadan qattiq materiallardan tayyorlangan. Hozir buni ko'rib turganingizda ichki qismida nosoz holat turibdi, ya'ni yorilgan holatda. Buni almashtiramiz. Ko'rib turganingizda mana qadoqlangan qismini oldik. Endi mana kilonkasini olib tashlab, endi bu ishlatilmagan bu. Umuman hech qayerda ishlatilmagan mexanizm. Bu suvni ochib yopish uchun qurilmas. Ya'ni issiq suvni sovuq suvni jo'mrakka taqsimlab beruvchi vosita. Ko'rib turganingizda mana
Yenge kısmını bu cömrağımızda cöylaştırıp olamız. Yani opkigen yenge kısmını koyup olamız. Koyup alışta ham bunu ikide oyokçası karışımız kereyip oladı. Bu ikide oyokçası nima uchun qilingan? Yani içki kısmıda yani içki kısmını korsatı otaman içki kısmıda bunun joyi bor. Koyuş joyi bor. Joylaştırıp bo'lgandan keyin bu qimillamaslik kerak. Yani mahkam bo'lish kerak. Ustidan mahkamlovchi bolt yordamida buni siqib olamiz. Yani qimillat qo'zg'almaslik kerak. Bolt yordamida buni mahkamlab olamiz. Mana ko'rib turganingizdek mahkamlab hamda yangilab yangisini qo'yib oldik. Ana endi pastga endi jo'mirak qismini yig'ib olamiz. Jo'mirak qismini mana har doim rezinasiga qarashimiz kerak bo'ladi. Rezinasini yangisiga almashtirish imkoni bor. Xo'p, bu qismimiz yaxshi turibdi. Yaxshi turganiga ishonch hosil qilib, jo'mirak qismimizni qo'yib olamiz. Ya'ni mahkamlab olamiz. Biz hozir ko'rib o'tganingizdek, mana mexanizm qismidan ayib topdik. Ya'ni yorilgan bu mexanizm qismi. Yorilgani hisobiga ichki mexanizm qismini almashtirdik. Ko'rib turganingizdek, mana hozir mexanizm qismini almashtirib oldik. Mexanizm qismi ko'pincha buziladi, ya'ni yorilish ehtimoli juda katta bo'ladi. Qo'pol ravishda buni qattiqda endi ochib yopish jarayonida yoriladi hamda suv ichiga tiqilganda, qum o'tib ketganda bu narsaning ichki mexanizmini yo'lini nosoz qilib qo'yadi. Ya'ni buzib tashlaydi. Bu ichki qismida purjina bilan plastmassadan tashkil topgan. Buni ochib yopish jarayonida ichki qismiga qum kirib qolgan sababli tez hamda tez buziladi. Qum kirgan sababli tez buziladi. Hamda o'zimiz qo'pol ochib yopish jarayonida tez buziladi. Ko'rib turganingizdek mana mexanizmini almashtirsak bo'ladi. Ya'ni bu bozorda mavjud sotiladigan qismi bu. Mana bu qismimizni qo'yib oldik. Endi shlankani qo'ygan holatida shlanka qismini bittasini qotirgan holatda yog'ni o'tib ketamiz. Keyin yig'ib olamiz joyida. Hozir men yuvinish xonasidagi jo'mira haqida to'xtalmoqchiman. Yuvinish jo'miragi asosan mana buning ham turlari ko'p. Men hozir qo'lda buraydigan, ya'ni yarim oborotli suv jo'miragi haqida to'xtalmoqchiman. Kranbuksamiz, ya'ni jo'miragimizning ichki qismidagi kranbuksamizni qanaqa qilib almashtirishni ko'rsatib o'taman. Mana bu poloborot, ya'ni yarim oborotli jo'miragimizdan buni ichida rezina mana rezinasi bor.
и ички кысмы пластмасса. Бунда ям худды кум кырыш жарыонда пуржина ички кысмыда пуржина якып ошырыш жарыонда бузылады. Буларны ям алмаштырсак болады. Яни бу кысмымыз хан базарларда бар. Buni bitta narsasini men tushuntirib o'tmoqchiman. Mana rezva qismiga ahamiyat berishlaringizda. Rezva qismi kranbuksaga, ya'ni qotiradigan suv jo'mragimizni qismiga tushish kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizda mana bu qismimiz soz ishlashga yaroqli. Bunun yanı kutu filtr kısmına ahamiyat vericiyi sorarken bulardım. Filtrde her 6 ayda toz olup koyuşumuz kere bulardı. Yani korupturganızda bana rezimi bu toz olucu filtrimiz. Bu, eğer bunu toz olup dursayız, suğumuz akış tezleşer, yani yakışlanır. Bu rezinamız qo'yilish şart bu joyga. Yani mahkam. Buni kulishda siqish tavsiya qilmagan bo'lardim. Qo'lda mahkamlasak ham bo'ladi. Ya'ni qo'l qismida mahkamlab qo'ysak bo'ldi. Oshxona jo'mragi, ya'ni oshxona jo'mragi ham mana tepada hamma jo'mraklarda bo'lgani Ma bu filtr qismimizni ham har 6 oyda almashtirib, tozalab tashlab qo'ysak bo'ladi. Ta'mirlangan qo'l yuvish jo'mragini olib borib joyiga o'rnatamiz. Ta'mirlangan qo'l jo'mragimizni o'rnatib bo'ldik. Endi tekshirib olamiz. Ya'ni past qismidan kranni ochib, suvni ochib, tepa qismini ochsak Mana ko'rganingizda suv chiqatdan oqmayapti, faqat jo'mrakda o'zidan chiqyapti. Chiqyapti suvimiz. Qop-quruq. Bugungi darsimiz shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.